Inson manfaatlarini ta'minlash uchun xalq bilan muloqot qilish, ularning hayotiy muammo va ehtiyojlarini yaxshi bilish alohida ahamiyat kasb etadi. Fuqarolarning muammolarini o'rganish va hal etish maqsadida barcha rahbarlar joylarda sayyor qabullar o'tkazmoqda. Ana shunday qabullarning navbatdagisi poytaxtimizning Mirobod tumani Abdulla Avloniy mahallasida tashkil etildi. Unda barcha mutasaddi tashkilot vakillari ishtirok etdi. Sayyor sud jarayonida 20 ga yaqin ishlar ko'rib chiqildi. Ular orasida mast holatda avtomashina haydash, transport vositasini hujjatlarsiz boshqarish, yo'l harakati xavfsizligi xodimlarining to'xtash ishorasiga bo'ysunmaslik singari holatlar mavjud. Qoidabuzarlar orasida yo'ldagi harakat davomida boshqalarning harakat erkinligi va xavfsizligiga daxl qilganlar ham bor. Farg'ona yo'lda harakatlar qoidasida o'ng yoq harakatdan burilgan mahallaga kirish uchun uchta chiziq qo'yganman. Bizga qirolsiz-a hozir. Sudlanuvchilar sud hukmidan norozi bo'lsa, 10 kun ichida apellyatsiya tartibida shikoyat qilishlari mumkin. Sayyor sudda transport universiteti talabalari ham ishtirok etdi. Ular yo'llarda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan vaziyatlar va ularga nisbatan qo'llaniluvchi choralar bilan amaliy tanishishdi. O'zlarini qiziqtirgan savollarga esa sud raislaridan javob olishdi.